Aylantirasan Ruslan Polvon. Makvan oldiga ketasan Ruslan Polvon, olib ket pastga. Olib ket Ruslan Polvon, pastga olib ket. Mana Qirg'iziston Asl akamiz zo'rlangan motori bilan. Qirg'iziston Asl akamizning urangan motori bilan ketyapti. Qani yuqoriga aylantirib tashlamoqchi Ruslan. Qani Ruslan mahkam bor. Marra yigitlar Ruslan Polvon. Halollaysan, qani 8-marrasi Ruslanni. Halollaysan, poklaysan Ruslan Polvon mahkam bor. Qani keldi yuqoriga qarab. Qani Ruslan mahkam bor, Ruslan Polvon keldi yuqoriga. Qani Ruslan mahkam bor. Marrasi Ana 22 yuqorisi tushdi. Eshonbo borib kelgandan keyin olib qolisham bor. Chabamiz 23. Borasiz Qo'shtoy, qaydasiz Qo'shtuya, ikkita tuya zolim. Borish Qo'shtoy, qaydasiz Qo'shtuya. Yuqori marramizga yana Ruslan Polvon, Sartaroq Buloq, Farhod Polvon o'g'li. Ruslan Polvon omon bo'lsin. Ruslan Polvon Qirg'iziston Olabuqa o'tgan mavsumda 2 marta katta to'yni bergan, to'ylariga borganmiz, qadrdonlarimiz Asl akamizning uragan motori bilan, Qirg'iziston Asl akamizning uragan motori bilan tabrik qilish aka. Tabrik Ruslan Polvon. Omon bo'lsin. Qo'shtiga ikkita tuya olib. Ruslan Polvon Qirg'iziston Olabuqa Asl akamizning uragan motori bilan tashladi.